Assalomu alaykum. Kanalimizga obuna bo'ling va yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosishni esdan chiqarmang. Shahlo Zoirova uchun bugun quvonchli kun. Sababi bugun o'g'illari Zubayr hamda Gafurning tavallud kunlari. Ularning biri 1, ikkinchisi esa 4 yoshga to'ldi. Shu munosabat bilan Shahlo Zoirova farzandlari bilan birgalikda oilaviy fotosessiya o'tkazdi. Sizlarni ushbu fotolavhalarni tomosha qilishga chorlab qolamiz. Marhamat, tomosha qiling. Kanalimizga obuna bo'ling va yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosishni esdan chiqarmang. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosing, fikr va mulohazalaringizni esa kommentariyada yozib qoldiring.